Ellikqal'a tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli barcha umumiy o'rta ta'lim maktablarida ayni kunlarda yangi o'quv yiliga tayyorgarlik ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Yaqinlashib kelayotgan yangi o'quv yiliga ko'rilayotgan tayyorgarliklar muassasalarning butun o'quv yil davomidagi sifat ko'rsatkichi va ta'lim samaradorligiga jiddiy ta'sir ko'rsatishi shubhasiz. Jumladan, Ellikqal'a tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 10-chi so'nli umumiy o'rta ta'lim maktabi faoliyati yuritib kelmoqda. Yoshlarning bilim egallashi, ularni kamol inson bo'lib voyaga yetishini ta'minlash maqsadida faoliyat olib borayotgan ushbu maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli maktabda yangi 2023-2024 o'quv yili uchun hozirdanoq tayyor deyish mumkin. Sababi maktab binosida yangi o'quv yili uchun barcha tayyorgarliklar olib borilgan. Maktabning tashqi qismini obodonlashtirish ishlaridan boshlab har bir sinfxona yangi o'quv yili uchun qayta pardozlash ishlari amalga oshirilib, maktabga kiraverishdan boshlab faqatgina o'quvchilarni kutmoqdaligini bilish mumkin. Maktab foyalari, yo'laklari, sinfxonalari tasvirlarimizda ko'rib turganingizdek, yangi o'quv yilida o'quvchilarning zamonaviy, barcha qulayliklar yaratilgan ta'lim dargohida tahsil olishini ta'minlashga xizmat qilishga tayyor. Bilim olishga ishtiyoqi yuqori bo'lgan maktab o'quvchilarining ishtiyoqini yanada oshirish maqsadida ular tahsil oladigan sinfxonalari ular uchun mos stol-stullar bilan to'liq ta'minlash bilan birga o'quv predmetlari, usubiy qo'llanmalar bilan, devoriy ishlanmalar bilan boyitilgan, kimyo, biologiya, fizika xonalari bilan birga informatika xonalari darsani o'tishga to'liq ixtisoslashgan bo'lib, unda o'quvchilar fanni amaliy tarzda o'rganishlari, tajriba to'plashlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Bu sinf xonalarini ko'rgan bundan 30-40 yil oldin maktab tugatgan insonlarning bugunning erkalariga havasi kelishi aniq. Sababi oldingi vaqtlarda o'quvchilar qanday sharoitlarda o'qishganini ko'pchiligimizning ota-onalari va buvalarimiz aytib berishgan. Shuning uchun ham hozirgi yoshlarga ko'pchilik havas qiladi. Ular barcha sharoitlar yaratilgan, yuqori bilim bera oladigan maktablarda tahsil olishmoqda. Maktabimizda yaratilgan barcha sharoit va imkoniyatlar kelajagimiz egalari hisoblangan yoshlarimizning puxta bilim olishi va kelajak sari yuksak qadam tashlashlari uchundir, deydi biz bilan suhbatda maktabning o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Adilbek Karimbayev. Ellikqal'a tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 10-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi bu yil 2023-2024 o'quv yilida 20 nafar o'quvchimiz o'tkazib, shulardan 18 nafari oliy ta'limga hujjat topshirishdi. Yangi o'quv yilida 24-25 o'quv yiliga birinchi sinflarga 64 nafar o'quvchi qabul qilish maqsad qilib qo'yganmiz. 2024-25 o'quuv yiliga tayyorgarligimiz ishlari olib borilmoqda. Hozir sinfxonalari, fan xonalari o'quv yiliga tayyor. Yaqin vaqt ichida qolgan ishlarni ham tugallab, avgust oyida tayyor bo'lamiz yangi o'quv yiliga. Kuz-qish tayyorgarligiga xudo xohlasa tayyormiz. Bu yilni ham betalafat o'tirishga harakat qilamiz. Guvoh bo'lganingizdek, ushbu Ellikqal'a tumanidagi 10-chi so'nli maktabda yangi o'quv yiliga tayyorgarlik ishlari o'z vaqtida olib borilib, yangi o'quv yiliga tayyor holatga deyarli tayyor. Tumandagi boshqa umumiy o'rta ta'lim maktablarida ham yangi o'quv yiliga shu tarzda tayyorgarlik ko'rilmoqda.